Oldim. Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar. Xalq banki yangi produktimiz bo'yicha sizlarga ma'lumot bermoqchiman. Hamroh krediti xotin-qizlarga ajratiladi. Именно MChJ YTTsi bor, o'sha oldindan naqalari bor, tadbirkorligi bor, fuqarolarga ajratiladi. O'sha qarz oluvchi ta'sischilar tarkibida ayollar ulushi 50% va undan yuqori yoki ayollar rahbarligidagi bo'lgan kichik yoki o'rta biznes tadbirkorlariga, tadbirkorlik subyektlariga ajratiladigan kreditimiz. Kredit maqsadi tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirish, tadbirkorlik tashabbuslarini amalga oshirish uchun yo'lga qo'yiladi. Loyiha qiymatining 30% dan kam bo'lmagan miqdorda o'sha tashabbuskorning o'zini ulushi bo'lishi kerak bo'ladi. Buni muddatiga keladigan bo'lsa 84 oyga 2 yil imtiyozli davri bilan ajratiladi. 20% yillik foizi. Bu demakki 7 yilga bo'ladi. 2 yil imtiyozli davri bilan 24 oy. Kreditning summasi kamida 2 ta yangi ish o'rni yaratiladigan bitta loyiha uchun bazaviy hisoblash miqdorining 1000 baravarigacha beriladi. Bunda yangi tashkil etilgan tadbirkorlik subyektlari ham inobatga olinadi. Kamida 5 ta yangi ish o'rni yaratiladigan bitta loyihaga bazaviy hisoblash miqdorining 4000 baravarigacha, bunda kamida 6 oy mobaynida faoliyat yuritayotgan hamda oxirgi 6 oyda hisob raqamiga pul aylanmasi amalga oshirilgan bo'lishi kerak. Ya'ni ta'sischisi o'zgarmagan bo'lishi kerak oxirgi 6 oy davomida. Mana shu loyihalarni moliyalashtirish maqsadga muvofiq bo'ladi. Kredit muddatini aytdim. Imtiyozli davr 24 oydan 6 oydan 24 oygacha bo'ladi. Yillik foizi 20-21%, aylanma mablag'ga 21, asosiy vositaga 20% dan ajratiladi kreditimiz. Hamroh xotin-qizlar tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash kompaniyasi unaqasidan jalb qilinadi, mablag'lar o'shalar hisobidan jalb qilinadi.